We'll do that. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Aziz birodarlarim, oila a'zolari juda hamani qo'ydin qilib aytdilarki, agarda kimda kimning bu birodarimizda haqqi bo'lsa, yoki kimdandir bu birodarimiz bu dunyoda qarzdor bo'lib qolgan bo'lsalar, u holda mana bu yerga chiqinglar va oilasi bilan uchrashinglar. Va albatta bu g'urur masalasi emas, bu haqning masalasidir. Bu aslida payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridandir. Va albatta qachonlardir bu birodarimiz sizni hazil tariqasida bo'lsa ham sizni qanaqadir so'z bilan xafa qilib qo'ygan bo'lsalar, u holini kechiringlar. Va albatta qanday ish bo'lishidan qat'i nazar qachondir oralaringda biror bir ish o'tgan bo'lsa agar, vallohi aziz birodarlar, mana shu payt, mana shu on bir-birlarimizni Alloh uchun yurakdan kechira yuborishlik uchun ayni vaqtidir. Birodarlar, mana shu lahzada aynan bu yotgan birodarimiz uchun eng foydali narsa bu uni kechirishimizlik, unga duolar qilishimiz va Alloh Haq subhanahu va taolodan uni mag'firat etishini so'rashligimiz. Aziz birodarlar, avvallari ham so'zlaganimizdek, biz bu qabristonga, bu makonga nima maqsadda kelamiz? Nima uchun biz bu yerdamiz, bilasizlarmi? Mana bu yerda doimiy uchratib turadigan chehralarni ko'rayapman. Oxirgi qabristonga qilgan tashrifingizdan so'ng nimalarni o'qdingiz, nimalarni o'rgandingiz? Nima deb o'ylaysiz, biz bu yerga bir-birimizni, chehralarimizning yuzimizni ko'rsatish uchun kelamizmi? Ayting birodarim, boshqa birodaringizga yuzingizni ko'rsatishingiz lozim deb o'ylaysizmi? Ha do'stlar, ta'ziyaga bordingmi? Ha birodar, alhamdulillah bordim. Bir ko'rinib qo'ydim-da endi, dersiz. Yo'q, yo'q birodarim. Agar siz bu makondan ibrat olmasangiz, bu makondan saboq olmasangiz, agar shu yerdan hayotingizni o'zgartirib ketmasangiz, ayting, nega endi siz bu yerdasiz? Birodarlar, bir qancha yillar avval men Suriyada bo'lganman va o'sha yerda bir qabriston ziyoratida bo'lganman. Va o'sha qabriston kiraverishida darvoza ustiga bir lavha juda ham qiziqarli so'zlar bitilganini ko'rganman. Marhumlarga atab bitilgan yozuvni ko'rdim va o'sha yozuvda hech ham bizlarga hayron bo'lmang. Albatta bizlar ham kechagina sizlar kabi edik. Hayron bo'lmang, balkim sizlar ham ertaga bizlar kabi bo'lasizlar degan lavha bitilgan edi. Bu yerga kelib shok holatiga tushmang va bu yerda shok holatiga tushadigan hech narsa yo'qdir. Va hech ham mana bu lahatda yotgan birodarimizga achinmang. Yaxshisi o'zingiz holatingizga achinganingiz afzalroqdir. Qanday tarzda hayot kechirdingiz va qanday hayot kechirasiz endi? Bu hayotga kelishlikdan asl maqsadimiz nima edi, aziz birodarlarim? Taom yeyishlik, o'yin kulgu, chiroyli liboslar kiyishmi? Dabdabali mashinalar minishmi? Nahotki siz shunchaki Alloh Haq subhanahu va taolo sizni bizlarni shu kichkina bandalarni yer yuzida shunchaki bir-birlari bilan kiyinish, yashash, yeyish bilan bir-birlari bilan musobaqa qilishni yaratgan deb o'ylaysizmi? Bizning bu dunyoga kelishimiz asl maqsadi nahot shu deya o'ylasangiz, yoki Alloh Haq subhanahu va taolo sizni bizlarni qandaydir buyuk maqsad ila yaratgan deb o'ylaysizmi? Birodarlarim, bu hayot hazil emas. Ha, shunday, bu hayot hazil emas. Sizlar bu dunyoga asl maqsad ila kelgansizlar, yaratilgansizlar va sizu biz mana bugun shu makonda yonma-yon turibmiz va men ko'plagan qalbi vayron bo'lgan kimsalarni ko'rayapman. Otasi mana mening oldimda turibdi. Ammo sizlardan shu onni ochiqchasiga savol berib so'ramoqchiman. Mana shu lahatda yotgan birodarimizga uy joylardan nima naf? Olamning barcha pullardan bu birodarimizga endi nima naf? AMG yoki Lamborghini rusumli avtolardan yana nima deb aytasizlar? Nima naf ayting? Endi ulardan foyda zarracha ham naf yo'qdir. Hisob raqamlaringizda qanchalar ko'p nollar bo'lishidan qat'iy nazar ulardan naf yo'qdir endi. Ikki qavatli, uch qavat dabdabalimi yoki koshonami uyingiz, vallohi endi bulardan naf yo'qdir. Endi ular ketdi sizdan. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul g'urur. Bu hayotiy dunyo nedir? Bu dunyo aldoldir. Bu dunyo xayol, ro'yodir. Bu dunyo shunchaki tushdir, xolos. Chunki tushga ishonishingiz uchun siz shunchaki uxlab olsangiz bas. Hazrati Ali aytadilarki, siz go'yoki uxlarsiz. Magaram sizga o'lim kelganida siz uyg'onarsiz va "Yo Alloh, men qayerdaman?" deb xitob qilarsiz. Ammo ortga yo'l bo'lmaydi, birodarlarim. Bilasizlarmi aziz birodarlar, men har safar o'zimcha xayol qilar edim, o'ylanar edim. Kelinglar, mana shu savolni o'rtaga tashlasam, barchangizga aytgan bo'lar edim. Agar kimda-kim mana shu qabristonga biror bir insonni olib kelsa, agar farqi yo'q musulmonmi yoki g'ayridinmi, buni ahamiyati yo'q. Kelinglar bir lahza shunchaki tasavvur qilib ko'raylik-da, biror insonni olib kelib, mana bu lahat ichida yotgan birodarimizni olib turib, o'rniga ana shu odamni qo'ysak-u, unga hayotingda faqat oxirgi bir daqiqa qoldi desak, nima deb o'ylaysiz, u bu daqiqani qanday o'tkazar edi? U mana shu so'nggi daqiqa ichida nimalar qilar edi?
Bilasiz ki biz bu birodarimizga achinamiz, xafa bo'lamiz. To'g'rimi? Yana takroran aytaman, unga achinmang. Islom dinimizda hech qanaqa tasodif yo'qdir. Vallohi yosh navqiron edi, o'sayotgan bola edi. Yo'q, yo'q, uning o'limi, uning ajali 50 ming yil avval yer osmonlar, arshul jannatlar yaratilishdan ham avvalroq Alloh haq subhanahu va taolo tarafidan bitilgandir. Ana shu o'qunga atalgan edi. Vaholang sizga yoqadimi, yo'qmi? O'sha vaqt, o'sha manzil, o'sha yer bularning hammasi Alloh tarafdan bitilgan asl taqdiri edi. Behuda vaqt sarflayotganimizni tushunish uchun yana necha bor qabristonga tashriflar, yana qancha eslatmalar va yana qancha o'limlarni ko'rishimiz kerak ekana? Nima uchun hayotimizni behudaga sarflamoqdamiz biz? A, nima uchun? Qanday foyda uchun? Sizdan so'radim, agar shu birodarimizni olib tursak, o'rniga sizni qo'ysak, birodar, qanday o'sha so'nggi daqiqangiz sarflar edingiz? Bilasizmi, o'yindagina birgina subhanallohning qiymatini, qadrini bilib turibdi. Va yana uni birgina dollar ehson va sadaqa qilishlikning qadrini, qiymatini tushunib turibdi. Yo Alloh, birgina atiga birgina sajda qila olganimda, mana shu sajda tufayli qabrimda nurni topgan bo'lar edim deyotgandir. Ammo endi juda ham kech. Ha, juda ham kech. Nega bu yerdamiz, aziz birodarlarim? Nima uchun? Va o'z uylaringizga qanday ketasizlar? Vallohi meni ma'zur tutasizlar, ammo yuragim shu payt kuyyapti, yonyapti. Bilasizlarmi, so'nggi paytda dinimizda har qanday holat madaniyatimizga ta'sir qilyapti. Siz buni payqadingizmi? Hozir qabristonga kelganlar, yoshlar, bolalar, qo'l telefonlariga ko'rgan narsalarni video yozib qilib, so'ng Facebook varaqchalariga qani menda nechta like bularni deya yuklab olishliklari bu tinchlanib bo'lmas darajadagi holatga aylanib bormoqda. Bizning qalbimiz ham ko'r, ko'zlarimiz ham so'qir va kar quloqlarimiz bor ekan. Alloh o'z kalomi ila Qur'oni Karimda aytadilar. Usmon roziyallohu anhu, tasavvur qiling, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning eng yaqin sahobiylaridan edilar. U zot qabristonga borganlarida xongrab-xongrab yig'ladilar. Sahobiylar undan: "Yo Usmon, nega Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'lim haqida gapirsalar hech ham yig'lamagansiz? Jannat haqida so'zlaganlarda ham bunday yig'lamagansiz. Do'zax azobi haqida so'zlaganlarda ham bu kabi yig'lamagansiz. Nega endi aynan bunday holatda, ya'ni qabrni ko'rganingizda bu qadar ko'z yosh to'kib yig'laysiz?" deb so'raganlarida, u zot: "Mana shu holat hammasining boshlanishidir va mana shu ayni haqiqatdir. Agar mana shu qabrda omadli bo'lsangiz, qolgan barcha safaringiz omadli va go'zal kechadi. Agar mana shu yerda omadsiz bo'lsangiz, agar bilingki, keyingi safaringizda siz faqat va faqat pastga chuqurlikka qulayverasiz" deya xitob qilganlar. Keyingisi bundan-da dahshatli, bundan-da qiyin bo'ladi deganlar. Bugun biz bu yerga keldik, biroz shu yerda turib berdik. Ozgina duolar qilgan bo'lamizda kunimizni yakunlab, chiroyli mashinalarimizga o'tirib jo'nab qolamiz. Ammo yo'l-yo'lakay bizning suhbatimiz nima haqida bo'lar ekan? Bilasizmi? Balkim hozirmasdir. Chunki biz Ramazon oyida turibmiz. Ammo odatda biz nima deymiz? Yo'r birodar, biror nima yeb olaylik. Alloh kechirsin, sizlarni ko'proq ishlab turishim kerakmi? U bizni bandligimizni bilmaskini, u bizni ishlarimizni borligini bilmasmikan? A, shumidi sizlarning hayotinglar, a? Mana ko'ring, keling, ko'ring, mana sizlarning hayotinglar. Siz hashamatli qasrda yashashingiz mumkin. Ammo keladigan joyingiz mana shudur. Va mana shu asl uyingizdir. Hech qanday shinam o'rindiqlarsiz, marmar stollarsiz, hech qanaqa ayollar yo'q bu yerda. Musulmonlar musulmonlarni o'ldirmoqdalar. Ha, bu haqiqat, mu'minlar mu'minlar qonunini to'kmoqdalar. Bilasizlarmi, sizlarning qolganlaringiz kelgunga qadar men ba'zi birodarlar bilan suhbatlashayotgan edim. Meni kechiringlar, avval aytganimdek, bu biz uchun, men uchun Qur'on va sunnatdan gapirishlikkina emas, balki men haqiqatni va yuragimdagi gaplarimni so'zlashim ham kerakdir. Bilasizlarmi, avval ishlangan Xavfli xayollar deb nomlangan kino bo'lardi. Mana shu filmda bir mashhur gangsterning Jannati deb nomlangan qo'shiq yangrardi. Vallohi qabriston tomon mashinamda kelayotib shu qo'shiq so'zlari yodimga tushdi. Qo'shiqning misralarida shunday deyiladi: "Nahot biz shu qadar ko'rmizki, azob berganlar axir sen va mendirman." Siz bir nimani isbotlamoqchi bo'ldingiz. Mana, mana endi buni nazrini kim to'laydi? Otasi, onasi, akasi, ayoli, farzandlari, yosh bolalari, aka-ukalari. Ularning hayoti bir umrga o'zgarib ketdi. Nega deysizmi? Chunki kimdir yomon bola, yomon farzand bo'lmoqchi bo'ldi. Va buni isbotladi.
Ve bu mening eng azroq chekayotgan tashvishimdir. Bundan da yomonroq tashvish tortayotgan narsa. Bilasizlarmi nima? Biz ichimizdan ana shu hayotni ulug'laymiz. Biz o'sha imijni yoqtiramiz. Biz bu hayotga intilamiz, harakat qilamiz. Agar chindan ham shunday bo'lsa. U holda sizlarga bir yangiligim bor. Agar kimdir o'sha hayotni sevsa, o'sha hayotni tanlasa, o'sha hayotda yashasa, demak sen haromsan, unda sen haromidan ham pastroqsan. Juda ham aniq aytilgan gaplar bor. Agar kimni kim bir mu'minni sababsiz jonini olsa, uni o'ldirsa, u hech qachon abadul abad jannat yuzini ko'rmagay. Eshityapsizmi? Hech qachon. Qarang, 22-23 yosh-a. Alqomat tankdek keladigan o'g'lon. Tabarakalloh 1 dollar atiga. Birgina dollar yerga qulatdi. Yana biz shu hayotni ulug'laymiz. Bizga mana shu imij yoqadi. Bular islomdan emas. Sizlar jannatdagi gangster emassizlar-a? Sizlarga xush xabar aytsam birodarlar. Jannatda gangsterlar, banditlar bo'lmaydi. Jannat Allohdan qo'rqqanlar uchundir. Jannat o'z hayotlarini Allohning rizoligi uchun yashab o'tganlar uchundir. Jannat o'zlari suygan narsalarni o'z birodarlarga ham ulashganlar uchundir. Muborak Ramazon oyida vallohi iftorlik payti kelgan ro'zalarimizni ochish uchun shaylanamiz. Ammo mana bu birodarimiz yerga yiqildi. Endi hech ham qaytib turmaydi. Endi mana shu on, mana shu payt Alloh bandalarining duolarini qabul qiladigan kundir. Alloh bandalarining duolarini qabul qiladigan kundir. Ammo kimdir men bu yerda bo'z, kattasi bo'lish payti keldi deb o'ylaganga o'xshaydi. Yerda xudolik qilaman deysan sen. Xudolikka da'vo qilasan sen. Allohdir yagona jon olib jon berguvchi. Agar Allohning ishini, uning rolini shu yerda o'ynamoqchi bo'libsan, unda bilib qo'y. Alloh sen bilan o'sha qilmishingga yarasha hisob-kitob qilar. Alloh qilgan ishinga qarab jazo beradi. Birodarlar qarang, men o'zimda emasman. Bu barchasi shunchaki odatiy holday bo'lib qolmoqda. Va yana bilasizmi, eng achinarlisi nimada? Mening yuragim mana shu holatga asta-sekin ko'nikib borayotganday go'yo. Birodar, eshitdingmi? Nimani? Yangilikni? 23 yashar bola, nima bo'ldi? Otib o'ldirildi. Xo'p, mayli, janozaga yetib boraman inshaalloh. Hammasi odatdagiday. Birodarlar, mana siz shu yerdasiz, ko'rib kuzatib turibsiz. O'z uyingizga borganingizda qanaqa o'zgarish qila olasiz? Nima o'zgaradi? Bu shunchaki o'z yo'lda adashgan bola ekan. Vallohi, siz va biz hech qachon yeta olmaydigan banditlar, gangsterlar bor. 40, 50, 60 yoshdagilar bor. Hanizgacha haj amalini qilmaganlar. Hali ham daryo bo'ylarida uylari bor. Hali ham soqoli qirib olingan, hali ham namoz o'qimaydi, hali ham roza tutmaydi, hali ham. Bu hayoting bilan qayerga borasan, ha birodar? Qayerga ketyapsan? فَلِمِثْلِ هَذَا الْحَقِّ فَانْتَظِرُوا Hammangiz mana shu haqiqatni kutyapsiz. Allohga qasam, bu payt yetib kelmoqda. Vallohi yetib kelmoqda. Ajal raqamlarga qaramaydi. Firqingizga qaramaydi. Rangi ro'yingizga qaramaydi. Qachonki Alloh uni olib keldi, xitob qilsa, ajal bu insonni olib keladi. Yana bir bor sizdan so'rayman, aziz birodarlar, bu dunyodan qanday o'tasizlar? Bu ulamolarning fikridir va men ham shu so'zlar bilan tamomlamoqchiman. Bilasizlarmi birodarlar? Siz tanlagan hayotingiz, siz vafot topadigan yo'lingizdir. Va siz vafot topadigan holatingiz, siz yana qayta tiriladigan yo'lingizdir. Endi birodarlar, o'zingizdan so'rang. Men mana shu yerga yig'ilgan har biringiz o'z-o'zidan shu savolni so'rashligini istardim. Bugun qorong'u tushgunga qadar vafot qilmaslikning ilojisi bormi? Bilaman, har biringiz astag'firulloh birodar, nimalar deyapsan? Men istalgan vaqtda jon berishim mumkin deya javob berasiz. Ammo asl haqiqat shuki, mana shu so'zlarni yurak qalbingizga kirib borishligidir. Tilingizdan jaranglayotgan so'zlar, Alloh haq subhanahu va taolo sizning tilingizdagi so'zlaringizga qaramaydi.
Birodarlar Allohsiz qilayotgan amallarga qarab hukm qiladi. Siz yashayotgan bu hayot. Alam ya'ni lillazina amanu an taxsha'a qulubuhum li zikrillah. Alloh taolo o'z oyat kalimasida aytadiki, iymon keltirganlar uchun tillarini, qalblarini yumshatish va Allohning zikri ila band bo'lish Allohga qaytish vaqti kelmadimikan? Ha, birodarlar, vaqt kelmadimikan, a? Bizlar uchun ham o'zgarish. Barcha narsalarni tashlash vaqti kelmadimikan, a, birodar? Ayting, yashayotgan hayotingiz, qilayotgan ishlaringiz, bugun kechqurun o'lishingiz mumkinmi? Ha, birodar, deya so'rasam sizdan, agar siz albatta istagan payt jon berishi mumkin deya javob berasiz, to'g'rimi? Unday bo'lsa, birodar, qarang, nima amal qilyapsiz? Ibodat qilyapsizmi? Roza tutyapsizmi? Qur'on tilovat qilyapsizmi? Siz sadaqa vitr beradigan kimsamisiz? Siz Alloh haqida so'z borganida uni eshitish bilanoq qalbingiz titraydigan kimsamisiz? Chunki agar bugun vafot topsangiz va yuqorida aytilgan sifatlardan birontasi ham sizda bo'lmasa agar, iltimos, birodarlar, diqqat bilan tinglanglar. Ulamolarning fikri bu, jon berayotgan vaqtingiz, ya'ni Alloh joningizni olgan paytda qay ahvolda bo'lsangiz, namoz o'qimagan bo'lsangiz, demak siz hech qachon namoz o'qimagansiz. 2 daqiqa vaqt beringlar menga. Bilasizlarmi? Ketar vaqtingiz, qay holatda ketishingiz, o'lim kelganda benamoz bo'lsangiz, ibodatsiz bo'lsangiz agar, menga u juda ham yosh navqiron edi deb aytmang. Menga subhanalloh, uning qalbida ibodat qilishlikka moyillik bor edi, niyati bor edi, deya so'zlamang. Agar benamoz bu dunyoni tark etsangiz, u degani siz hech qachon ibodat qilmaysiz demakdir. Siz hech qachon roza tutmassiz va siz hech qachon vitr sadaqasini ehson qilmassiz deganidir. Bu yo'q, aziz birodarlar, hozir hayotimizni o'zgartiraylik. Alloh taolo mana shu yig'ilishlikdan bizlarni har birimizni mas'ul qiladi. Qiyomat kunida sizdan Alloh mana shu kun haqida so'raydi. Kelmaganmiding? Shu yerda turmaganmiding? Quloqlaring bilan eshitmaganmiding? Nima amal qilding deya so'ralasiz. Birodarlarim, biz bu birodarimizga va uning oila a'zolariga duo qilaylik va biz yana Alloh taoladan bu birodarimizni qabul qilishligini, uni firdavs jannatlarga loyiq qilishligini so'raymiz. Alloh haq subhanahu va taoladan uning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga jannatda do'st bo'lishligini so'raymiz. Allohdan bu birodarimiz qiyomat kunida jazolanmaydigan, so'ralmaydigan bandalardan bo'lishligini tilab duo qilamiz. Alloh haq subhanahu va taoladan bu birodarimiz uchun qabr azobini harom qilishligini, qiyomat azoblarini bu birodarimizga harom qilishligini tilab duo qilamiz. Do'zax azobini harom qilishligini so'raymiz. Alloh haq subhanahu va taoladan iymon keltirganlar qalblarini jamlashini so'raymiz. Va mana shu yerda turgan har bir birodarimga men omonat qilib aytamanki, bu birodarimizga doimiy duoda bo'ling. Bu sizlar uchun omonat bo'lsin. Tayyormizmi shunga? Bizning birodaringiz omonat qoldiryapti. Va bugun iftorlik vaqtida, og'iz ochar vaqtida barcha qilgan duolaringiz mana shu birodarimiz uchun bo'lsin. Ask Allah subhanahu wa ta'ala tabrahmi yaqonim. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah ynawwar alayk hajj. Ayrim duolaringiz emas, barcha qilgan yaxshi duolaringiz mana shu birodarimizga bo'lsin. Alloh o'z rahmatiga olishligini so'raymiz. Birodarlar, salgina tuproq olib, o'ng qo'linglar bilan tashlanglar. Zero siz u bizlar mana shu tuproqdan yaralganliklarimizni eslatib tursin.